Assalomu alaykum. Ko'pchilik akalarimiz so'rab turishibdi, Lovo Gold mahsulotlarida ichki ko'rinishi qanaqa deb. Xo'p, Lovo Gold mahsulotimiz ichki ko'rinishi akalar 100% suvda eruvchan granula. Ko'rishingiz mumkin. 100% suvda eruvchan granula akalar. Xo'p, tashqi ko'rinishi 10 kilogramlik qopda. Xo'p, akalar, Lovo Gold mahsulotimizni tarkibi haqida qisqacha aytib o'tsam, ushbu mahsulotimizda o'simlik va tuproq uchun zarur, ya'ni kerak bo'lgan barcha mikro va makro elementlar mavjud. Bundan tashqari fosfor, gumin, algin, aminokislotalar, baliq proteinlari akalar. Bundan tashqari suv o'tlari ekstraktlari ham bor va yana shunga o'xshab juda ham ko'plab kerakli bo'lgan ozuqalar hammasi ushbu mahsulotimizda bor. Xo'p, endi savol tug'iladi. Lovo Gold nima vazifani bajarib beradi? Akalar, ushbu mahsulotimiz tuproqni ortiqcha stresslardan tozalaydi. Natijada o'simlik o'zi uchun kerak bo'lgan, ya'ni qulay bo'lgan flora hosil qilib, ozuqalarni maksimal darajada o'zi uchun o'zlashtira oladi. Va bundan tashqari o'simlikni tomirini rivojlantiradi. Akalar, hosildorlikni sezilarli darajada oshiradi. Va yana tuproqdagi va suvdagi pH miqdorini normal holatga olib keladi. Hozirgi kunda ushbu mahsulotdan dunyo bo'ylab 26 ta davlat foydalanib kelyapti. Ko'p maqtab o'tirishga hojat yo'q. Siz ham keling, ko'ring, oling, foydalaning, baraka toping. Lovo Gold, dehqonchilikdagi muammolaringiz yechimi.